çıkan bazar var. Anlatı Madina, Madina'da bir kız var. Anlatı Adina, Madina'da bir kız var. Anlatı Adina. Madina, Madina, Madina'da Madina. Bana çarpan şu kızın atısı Adina. Bana çarpan şu kızın atısı Adina. Sekim sekim soymadım, sen canımı koymadım. Salamaysan Madina, Ali alıp koymadım. Salamaysan Madina, Ali alıp koymadım. Koymadım, koymadım. Madina, Madina, Madina'da Madina. Bana çarpan şu kızın atısı Adina. Bana çarpan şu kızın atısı Adina. Oynadığını oynadım, oynadığını koymadım. Olsa da yüreğim oyununa koymadım. Olsa da yüreğim oyununa koymadım. Koymadım, koymadım. Madina, Madina, Madina'da Madina. Bana çarpan şu kızın atısı Adina. Bana çarpan şu kızın atısı Adina. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Mana shu topgan tutganimiz, bog'i chorvog'imiz, bog'a teragimiz hammasi mana shu bolalarimniki o'tiraversin. Rahmat, sog' bo'linglar. Qarsak bo'lmayapti-ku qizlar, mehmonlar. Qarsak bo'lsa endi onajonlar so'ziga. Sog' bo'linglar. Ilohim hamisha farzandlarning orzu havaslarini ko'ringlar. Keling-kuyovlar ruxsat bo'ldi. Bemalol o'tiraveringlar endi, ha? Salomat bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum deymiz. Mana shunday xonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar, ukalar, singiljonlar, opajonlar, yoshlarimiz, yoshi ulug'larimiz mana bugun Muhammad Saidjon akamizni, Dilfuzaxon opamizni xonadonlarida katta shodiyona, katta bir tantana, ya'ni mana shu farzandlarini nikoh kechasi munosabati bilan ajoyib xonadonga, ajoyib dasturxonga yig'ilib turibmiz. Men o'zim nomimdan qolaversa birga kelgan birodarlarimiz nomidan ikki yoshimizga baxt saodat tilayman. Bularning baxtlariga ota-onalardan ular uzoq bo'lsin. Alloh shirin shakar, aqlli, solih soliha farzandlarni bersin. Kelasi yillarga farzand to'ylarida, o'g'il to'ylarida, albatta xatna to'ylarida, beshik to'ylarida diydor ko'rishish barchaga nasib ro'z aylasin. Azizlar, mana bugun chiroyli kechamizga, chiroyli to'yxonamizga, visol oqshomimizga o'zlarini shirin kuy qo'shilari bilan xalqimizni, yurtimizni xizmatini qilib kelayotgan, sizning azizlarimizni xizmatini qilib kelayotgan iste'dodli xonanda ukamiz Azamjon boshchiligidagi san'atkorlarimiz bugun sizlarning xizmatlaringizda bo'lamiz.
Albatta baholi qudrat qo'limizdan kelganicha ko'ngillarimizni ko'tarishga mana shu yerda sizlarning xizmatlaringizda bo'lamiz. Albatta endi davramizga raislarni saylab olamiz endi. Ukalarimiz, birorta ukamizni raislikka tayinlab turishadi. Singillarimizdan, kelinimizdan, dugonlardan ham birorta singlimiz ukamizga sherik bo'lib raislik qilishadi. Ukalarimiz, singillarimiz tayyorgarlik ko'rishguncha shu yerda endi nima deydi? Mehmon atoyi xudo deyishadi. Qirg'izistondan kelgan aziz mehmonlarimiz bor ekan. Ukamiz, singlimiz, rais ukalarimiz, singillarimiz tayyorlarguncha davramizga qirg'izistonlik aziz mehmonimiz Azimjon akamizni taklif qilamiz. Albatta Manzuraxon opamiz bilan birgalikda taklif qilamiz. Ana undan keyin ukalarimizni davriga taklif qilamiz. Marhamat keling qirg'izistonlik aziz mehmonlarimiz. Mehmon atoyi xudo deyishadi. Azimjon akamiz, mehmon opamiz Manzuraxon opamizni birgalikda davraga taklif qilamiz. Ungacha kuyovjo'ra ukalarimiz, davrani boshqaradigan rais ukamizni saylab turasizlar, ha? Iltimos qilamiz sizlardan. Xo'p, singillarimizdan ham birorta kelinimizni dugonlari tayyorlanib turishadi. Davrani ukamiz bilan birgalikda boramiz. Qaysi birini chaqiramiz? Ismlarini aytib bering. Jo'rabek ukamiz tayyorlanib turar ekanlar, davrani boshqargani. Singillarimizdan ham birorta singlimiz tayyorlanib tursin. Hozir esa keling mehmon akamiz, Azimjon akamiz, Qirg'izistonlik mehmon akamiz, Manzuraxon opamiz birgalikda davraga chorlab qolamiz, marhamat. Kelinglar, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Baburjon, assalomu alaykum. Tog'ajon, xushvaqt bek bo'lsin. Sizlarga qolgan chindan sog'lik, uzun umr. Ota-onangdan qolgan bo'lsa, mendan o'shan qolaman. Birinchidan sog'lik, uzun umr bo'lsin. Ko'p degan bola chaqalu, yoshlardan bo'lib yuraveringlar. Ota-onam barqaga jetsangiz, ota-onam sizlarning barqingizga jetsin. Iloyim baxtli o'g'illar, neki yosh. Shu yaxshi tilaklarga qo'shilgan holda kelin kuyovimizga baxt tilayman. Doimo oldi kelin kuyovlardan bo'lib yursin. Davraga ovsinlarni taklif qilaman. O'rtoq tog'alarni, qo'yaqdan keyin tug'anlarni o'rtoq bilan birga chaqiramiz. Rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Davraga taklif qilamiz. Albatta qirg'izcha qo'shiq so'rashyapti ukalarimiz. Davrani davom etkazamiz. Ana undagi ukalarimiz Jo'rabek uka tayyorlanib turasiz, ha? Raislikka singillarimiz. Marhamat, hozir mehmonlarimizni davraga taklif qilamiz. Ha, xo'p bo'ladi. Marhamat, davramizga chorlab qolamiz. Qirg'izcha qo'shiq aytamiz ekan. Babur Dushanba kun bankda 24-34-49 tamg'asi bilan $50 padarka. Ha, xo'p bo'ladi. Marhamat, davramizga chorlab qolamiz.
Marhamat keling, Jo'rabek ukamizni davraga taklif qilamiz endi, kuyov jo'ralarimizni do'stlaridan. Sog' bo'ling, Jo'rabek ukamiz tayyor mana. Keling bo'lmasam, kelinimizni dugonalaridan birorta singlimizga taklif qilaylik endi. Davraga chiroyli qilib raislik qilib borishadi. Jo'rabek ukamiz bilan birgalikda albatta. Har doimgidek, har to'yimizga o'xshagandek odatdan chetga chiqmagan holda qizlarimizdan birorta singlimizga taklif qilamiz. Jo'rabek ukamiz mana kuyov tomonidan tayyor turishibdi. Kelinglar marhamat. Davramiz sizlarga muntazir. Davramiz sovuq qolmasin marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu tayyorxonadan yig'ilgan aziz mehmonlar, men o'zimga berilgan fursatdan foydalanib dugonamga baxt tilayman. Ilohim baxtli bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelibsizlar mana shu xonadonga. Do'stim baxt tilayman, doimo baxtli bo'lgin do'st. Shuni aytamiz do'st. Gapga yo'g'ramiz, qabul bo'lmasin hatto. Qo'ldan kelgancha boshiga harakat qilamiz. Xo'p bo'ladi, marhamat. Boshlovchilarimizni davramizga chorlab qolamiz. Seni ko'chasiga izlab olsam, akasi-yu ukasi qul soldi. O'ylab xafa bo'lib qayta yonsam, oldimdan bir ko'rsatib chiqib qoldi. Qayerda kelyapsiz deb so'radim, Aysarani izlab yuraman dedim. Keyin menga kulib bir qarab dedi, tanishadigan ismim Gulsara dedi. Gulsara dedi, Gulsara dedi. Shundan keyin muhabbat boshlandi. Mening sho'x yuragim g'ashlandi. Aslida men sizni sevgan edim. Gulsarani ko'zi yoshlandi. Aslida men sizni sevgan edim. Gulsarani ko'zi yoshlandi. Qani Gulsara, qani Gulsara, Aysarami Gulsarami qalbi Gulsara. Qani Aysara, qalbi
gülsara Ay sara mı gülsara mı kaybere sara Birdan o'sha qizga baqira ketdi Ne qilarim bilmay o'ylanib tursam Shovqinni eshitdi akasi keldi Shovqindan ushladi akasi birdan Yerga yiqitdi-yu menga tashlandi Bunday haqoratga chiday olmayin Mendan ne gunohga ko'zim yoshlandi Ikki yo'l oldinda qolib ketadim Bir yonda Oysara, bir yon Uzara Qaybirini tanlashni bilay olmayin Arosida qoldim men yuragim qora Yuragim qora, yuragim qora Sana Oysara, qani Gulsara Oysara mı Gulsara mı qaybiri sara Qani Oysara, qani Gulsara Oysara mı Gulsara mı qaybiri sara Oysara mı sara mı sen Gulsara Oysara Sara yürüyüne bu yuragim qora Ola ola yuragim sara sana Yuragim Oysara mı Gulsara mı qaybiri sara Xo'p bo'ladi, marhamat. Yigitlarimiz bir qo'shiq Xo'p bo'ladi. Yigitlarimizdan qarab chiqdi, o'yna kuyovda aytib beramiz aka. Kuyov
ularga beramiz. Dostum faqatmi? Kela qolaymi dostum? Avvalambor assalomu alaykum. Mana shodiyonaga guvoh bo'lib turgan aziz mehmonlar, qadrdon dugonalar. Men shu kechaning sababchilari bo'lmish shoh va malikalari pochchamiz Bobirjon, dugonamiz Oygulxonlarga baxt, omad tilayman. Alloh bergan umrlari baxt va quvonchga to'la bo'lsin. Baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana shu bugun biz do'stimiz Bobirjon hamda ayashimiz bo'lmish Oygulxonlarning nikoh va baxt o'qishmalarida o'tirar ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib, ularga baxt saodat, kelgusi ishlarida rivoj tilaymiz. Shu ota-onalarini hurmat qiladigan yoshlar bo'lib, mahallada eng yaxshi kelinlardan bo'lishini tilakdoshimiz endi. Siz baxtliymisiz endi? Shu yaxshi o'tkazamiz endi to'yda, bolalar chiroyli qilib oxirigacha bo'laveradi ammo. Yagonasan bir dona, yuksalliklar ichida. Yagonasan bir dona, Mustafa diyoba, o'zim bilan kuzmacha. Mustafa diyoba, o'zim bilan kuzmacha. Shoshmasdan. Ey ko'zlarim sho'x edilarim. Ayt mendan telbaroq, chin yurakdan sevganing bormi? Rostini ayt mendan telbaroq, chin yurakdan sevganing bormi? Sevganing bormi? Sevganing bormi? Sevganing bormi? Sevganing bormi?
Rahmat, salomat bo'lsinlar. Diktor kelmasizlar? Hozir doiraga kelinimizni dugonalaridan Gulmiraxon taklif qilamiz. Kuyovining do'stlaridan esa Ilyosjon taklif etamiz. Dunyo o'zi shundan yaralgan asli, kimga armon, kimga yorlasli. Nasib bo'lsin sizga ham deyman, Allohim degan buyuk barqas. Dugonamga omad, baxt tilayman. Yoshga baxt tilayman. Avvalambor assalomu alaykum. Bizlarga ham kelgan mehmonlar mehmoni. Mana bugun do'stim Boburjon va ayashimiz oilaxonlarning nikoh vaqt kechasida turibmiz ekan. Bu ikki yoshga uzoq umr, baxt saodat tilaymiz. Bobur do'st baxtli bo'lgin. Geçirir tasarrufte, şiir kasa gözlerin gülümdetir. Tasarrufta geçirir tasarrufte, şiir kasa gözlerin gülümdetir. Asla kuray gudaylar, sonsuzlarda derdi asanlar. Asla kuray gudaylar, mata bakka şürege şurba mubay. Sen turalı en şahzatım buldum. Ben seni oylap azatım buldum. Sen turalı en şahzatım buldum. Dosta kaynaz, yüreğinde bas. Dosta kaynaz, yüreğinde bas. Bir sırak basan, gönül açılmaz. Bir sırak basan, gönül açılmaz. Ты мне очень нравишься, будь моей женой. Арамай, бай, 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 арамай, бай, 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 арамай, бай, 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 арамай, бай, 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 бай. Şıkta durma bilerim bölgelere Osmanlıyım saçı kara koça soyla barlı geçen bile şıkta durma bilerim bölgelere Sevgili canım merhaba canım oyna canım bile canım Sevgili canım merhaba canım oyna canım bile canım Siganka ya sigan, bana bir sigane, ne var o şahsade, ya var o şahsade, ne var o şahsade, ya
yana bir chiroyli qo'shig'imizni davom etamiz. Mo'ljallamay ominani sevarani sevsam ekan ko'ngli boshdir dili oltur yonlarimda o'mish topur dilim dedi shuni yontur sevarani sevsam ekan o'sib qolar yoshim qarang o'ylanaman boshim garang yetib turar boshim arang sevarani sevsam ekan sevarani sevsam ekan Shularni tabriklab olsangiz. Kelin desinlar, canon kelin desinlar, qaynotasi chiqqanda ekilib salom bersinlar. Kelin desinlar, canon kelin desinlar, qaynonasi chiqqanda ekilib suv quysinlar. Kelin desinlar, canon kelin desinlar, qarindoshlar kelganda sartashaklar solsinlar. Kelin desinlar, canon kelin desinlar, Bobur akam chaqirganda labbay begim desinlar. Bir qator o'yna. Ey yashasin. Oq ro'mol boshingizda, sayasi qoshingizda, 18 yoshingizda, mard yigit yoningizda. Qaynonangizning mehriboni, qaynotangizning shavkashoni, sevganingizning erkasi, go'zal uyning bekasi, doim oling hayoli, shunda hayot ma'noli. Barcha sizga qilsin havas, bizni unutmasangiz bas. Opajon doimo baxtli bo'ling. Uyingiz ham ikkita bo'ladi. Uyingiz charog'on nurga to'ladi. Salamga chiqasiz ro'mollar o'rab, oy qizlar kelishar ro'molcha so'rab. Biz kelsak ko'rkam qilib joy uzatasiz, o'rningizdan turib joy uzatasiz. Yoringizni ko'chaga shol kuzatasiz, ish orliq opajon baxtli kelin bo'lasiz. Sadamning sofligi sizga tilayman, tanglarning pokligi sizga tilayman. Dunyoda jamiki yaxshi tilak bor, barchasini sizga tilayman. 2 yoshga baxt tilayman. Unchacha ochilib atirgul bo'lsa, birinchi farzandingiz o'g'ilcha bo'lsin, agar atashib qizaloq bo'lsa, kurta yigitlarning dardini bilsin. Sho'rva ichmayman, kartoshkasi yo'q bo'lsa, gulimni ham bermayman, 5000 talik yo'q bo'lsa.
yor yor. Payg'ambarning qizdek baxting bo'lsin yor yor. Payg'ambarning qizini kim ko'rdi yor yor. Ota ona diydoriga kim to'ydi yor yor. Sakırsam elime, gülüp tursam elime, kalem bilen giyene tabriklersem elime. Daryoda taxta oqib ketyapti, uning ustida qaldirg'och qonib ketyapti. Qaldirg'ochning qanoti qayrilmasin, ikki yosh bir-biridan ayrilmasin. Toshkent yo'li tosh yo'li, yo'lda yurish osonmi? Qalin puli 3 million kelin olish osonmi? Jadid